Assalomu alaykum, Sardor Oskan, hurmatli tomoshabinlar. Yana sizlarga Hisori kashtanlardan ko'rsatish uchun Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on insofli akalarimiz oldiga keldik. Bu laqablar albatta. Xo'p, bu yerda mana ko'rib chiqasizlar, xudo xolosa insof bilan narxlarda chiroyli qilib aytishyapti. Bu yog'ini endi o'zlaring bitta like bilan baholab qo'yasizlar. Qo'zi qo'chqor olmoqchi bo'lganlarga 120 dan ortiq qo'zi qo'chqorlar kelgan. Kichkina, katta har xil qilib paketlanganlarga bo'lingan. Qo'zi qo'chqorlarni ko'rasizlar. Bo'ylarini o'lchadik, eng qizig'i. Shuni ham aytib o'tib ketay, ko'pchilik so'ragan edi. Albatta, videomiz boshlaydigan bo'lsak, ularning narxi bilan, dastavkalari bilan bir qator tanishib o'tasizlar. Qo'zi qo'chqorlar menga yoqdi, xudo xolasa sizlarga ham albatta yoqadi. Xo'p, mana hurmatli tomoshabinlar, sizlarga qo'zi qo'chqorlardan ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu kattalari. Ular kattaroqlari. Aha, kattaroqlari. Bundan kichikroqlari ham bor. Shkalantlari bor videoning davomida. Xudo xolasa. Xo'p, bulari Abduxalil nech dona? Bular 70 ta Sardor aka. 70 dona. 70 dona mana sizlarga, xudo xolasa kashtanlaridan keldi. Olaman deganlarga, qiziqqanlarga. Ushbu 70 dona hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor. 110 ta hammasi qo'chqor, hammasining quloqi butun. Hammasining quloqi butun. Quloqini yaqindan qilib bitta ko'rsatib qo'yasiz. Xudo xolosa quloqlari butun uzun uzun shampon quloqlaridan kelibdi mana bu safar. Janoblar qo'zlardi qarang. Necha bo'ylari qanaqa bo'ylarini ko'pchilik so'rayapti. Bo'ylari 70, 65 shunaqa. Aha. Xo'p. Eng pasti 60 dan boshlanadi. Eng pasti 60. Eng pasti. Bitta ikkita bor. Bitta ikkita bor. Xo'p. Demak 60 dan boshlab 75 gacha mana ko'ryapsizlar 60 plus, bu yog'i 70 75 gacha. Hammasiki butun quloq. Tumshuqdan o'tyapti ana. Quloqlari ham. Xo'p. Bularni mana ko'rib chiqishingiz mumkin, yeb ichishga qancha garantiya beramiz? Bir hafta 10 kungacha. Bir hafta 10 kungacha. Sinab olishaveradi. Insob bilan chiroyli qilib aytingchi. Bular Sardorga optimga aytaymi? Optimga ayting, keyin donaga terib olishga aytasiz. Optimga 1 million 600 dan beramiz. 1 million 600 dan. Yeb ichishiga bir hafta 10 kun garantiya beraverasiz. 1 million 600 dan deyaptilar, dastavkasi tekin. O'zbekiston bo'ylar. Optimga da 70 ta olishdi. Aha. Xo'p, 70 dan olishadi. Endi mana shu qo'ylar xudo xolasa mana bir tekis, bir chiroyli. Cho'x desak, 10 ta, 15 tasini shuni o'tkizsak, optimda gaplashamiz. Optimda ketaveradi. Optimda gaplashamiz. Kesib olishga bo'lsa ham mana 10 15 shunda tushadi, optim narxida ketaveradi. Optim narxida gaplashaveramiz mana. Xo'p, terib olishga bo'lsa-chi? Bu monolarda, zo'rlarda. 100 ming, 150 ming shunaqa. Yo'q, yo'q, bo'ladi. Plusga yoki minusga. Mana shu eng kichkinani o'lchab ko'rdik. 62 63 chiqdimi? Ha, 62 63. 60lik yo'q-da, xudo xolasa. O'shaning uchun 60 dan boshlab 75 gacha deb aytib o'tdik. Bo'ylarini o'lchadik. Realni o'zim ko'zim bilan ko'rdim. Shuning uchun qo'rqmasdan aytishim mumkin sizlarga. Mana tavsiya qilishim mumkin. Qo'chqorlar xudo xolasa yeb ichishi zo'r. Yeb ichishi zo'r bo'lmaganda bunaqangi sifat, bunaqangi tana bo'lmasdi. Xo'p, quloq butun variantlardan mana quloqi butun hech qanaqa in solinmaganini xohlay turganlar bo'lsa, mana ushbu qo'zi qo'chqorlardan olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir videoning davomida yana bor, ularni ham bir qator ko'rib chiqasizlar. Xudo xolasa, ulardan olaman deganlarga pul yengil ular. Vodiy bo'yicha bitta ikkita bo'lsa ham dastavkalarni bepul qilib berasizmi? Qilib beramiz aka. Vohaga 10 tadan u yog'iga, Samarqandgacha. Bo'ldi. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Hali videoning davomida bundan ham pul yengilroqlari bor, ularni ham bir qator ko'rib chiqinglar. Va xulosa o'zingizdan bo'ladi albatta. Xo'p, bularimiz kichikroqlari. Ozgina kichikroq. Hozirgilardan ozgina kichikroqlari. Mobodo mana qiziqqanlarga. Bitta parcha yozilgan. Bitta parcha, faqat bo'lib qo'yganmiz. 300 ta qo'zining ichidan tanlab keldik. Aha. Bular soni nechta? Bular 20 ta. 20 dona. 20 dona. Bular bo'ylari qanaqa endi? Bular bo'yi ham 65 shunaqa. 60 65. Ha, 60 dan baland. 60 dan baland. Xo'p, qo'zi qo'chqorlarni bo'yini ko'pchilik so'radi, shuning uchun bo'ylariga alohida ta'kidlab o'tib ketyapmiz. Xo'p, soni 20 dona, bari qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Ektash Hasan Sanni ko'rsatinglar, obunachilarga bir ko'rsatinglar. Ha, ana. Jonivorlar. Ekta bir xillari bor ekan mana Hasan Husanlaridan. Bo'ylari ham, o'zlari ham mana dumbalarni kelishishi ham har tomonlama bir xil. Abduxalil, bular necha kun, necha oylik bular o'shanda? Bular 3 oylikdan o'tgan. 3 oylikdan o'tgan. 3 oylikdan o'tgan. Optimda chiroyli qilib, insob sari baraka qilib aytingchi.
Mana foydalanuvchilar ham kelib olasizmi? O'zi olishyapti. Yana 1.5 dan beraman Sardor aka. Kelishtirib mashimi 1.5? Telefon qilishaversa yana o'tib beraman. O'tib berasiz-a? Ustida mana optimda bo'ladigan bo'lsa 20 tani bemalolga mana 1.5 dan yana o'tib berishadi tanlab olishgacha. Tanlab olishga ham 100 ming qo'shiladi. Yo'q-yo'qda. Yo'q-yo'qda bo'ladi, holatiga qarab sizni tanlashingizga qarab. Ikkita hasam san qanchaga berasiz? Şu 16 dan dastavkasimdan beraman. Dastavkasi bilan. Bo'ldi. Vodiy bo'ylab uyog'ini gaplashilinadi. Uyog'i aloqaga chiqasizlar, xudo xolosa mana qo'zi qo'chqorlardan olmoqchi bo'lganlarga davomida hozir yana bor. Yana bor. Simjullardan. Simjullardan. Bir ko'rasizlar xudo xolosa. Xo'p, bularimiz mana juni olinmagan, necha oyliklar bular? Bular ham shu 3 oylik. 3 oylik, ha? Simjullardan. Kaştanlardan, simjullardan mana. Shakallatadan olmoqchi bo'lganlarga chokolato mana sizlarga. Bular qo'zi sovliq qo'chqor qanaqa? Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor, ha? Qulog'i butun bular. Bari qo'chqor mana. Mana buni endi ko'rib bitta havas bilan simjulligini yaqindan qilib ko'rsating. Ko'rsin. Nima deyapti bu qo'zlar edi o'zlarida? Ha. Nima deyapti haqiqatan? Quloqlarini qarang. Like bo'lsin deydi-da bularda. Xudo xolasa, albatta like qo'rqmasdan bosishadi ana. Jununi qaranglar, haqiqiy simjun mana. Ertaga junni olib turganingizda mazza qilib olasiz bor-ku. Xo'p, bular soni nechta? 18 dona. 18 dona? 18 dona. Xo'p, bari qo'chqor mana qiziqqanlarga nech pul endi buni? Chiroyli qilib aytingchi. Bular chiroyli qilib aytadigan bo'lsak, Sardaraga 1 million 400 dan optimga ketaveradi. Optimiga. Dastavkasi bilan 1 million 400 dan. 1 million 400 dan xudo xolasa mana tanlab olishgacha. Tanlab olish 100 ming qo'shiladi. 100 ming qo'shiladi. Xo'p, mana endi kashtanlardan, simjurlardan olaman deganlarga 1 million 400 dan ushbu qo'zi qo'chqorlarni xohlasangiz mana ozgina qo'shib tanlab oling. Xohlasangiz optimida bir qora qilib, quloq butun variantlaridan boqing. O'tib berasizmi? Bo'ldi. Yo'g'ini xudo xolisa ekrandagi nomerlar orqali aloqaga chiqib, insof bilan chiroyli qilib berishadi narxlarini gaplashaverasizlar.